Hech bo'lmasa bitta tuzukroq savol bormi? Bor. Bir dona. Ha, siz tor chalar ekansiz, tor. Xudoga shukr, bir maynasi ishlab ketdi menimcha buni. Yo, sen o'rgatdingmi? To'g'risini ayt. Ha, bitta shu savolni ham qo'yishdi. Men hayron bo'ldim hozir. Tor chalasizmi rostdan? Ishladi, ishlab ketdi. Man torli o'sha rubob, ayniqsa tor chalish bo'yicha ko'p konkurslarda yutib chiqqanman, laureat bo'lganman, diplomlarim bor, o'qishlarga ekzamensiz kirganman. Xullas kalom. Yo, nimaga tor? Yaxshi rubobchiman. Nimaga tor? Kimdir chang chaladi, kimdir g'ijjak chaladi. Men torga qiziqqanman. Yo'q, menga ham chang yoqmaydi, allergiya beradi rostdan. Yo'q, nima tor keng asbobga o'qimagansiz? Ey, azob ekanda, azob. Kengroq asboblar bor-ku o'sha. Qiynalib tor asbob. Ey, sifat qiling. Bu asbob bu tor. Ko'rganmisan instrument, tor mana bunaqa chalinadi, mana. Yo'q, tor ko'rmagan. Tor ko'rmagan. Estağfurullah. Yig'lashingni ham, kulishingni ham bilmas ekansan. Musiqada vokal degan bir ibora bor, vokal so'z. Tushunasanmi o'zi? Vokal. Tushunaman. Nima u? Shu bir vokal, bir vokal pivo bering deydi, o'shada, ha?